Man buni qancha kutgandim. Nima? Bu uyga qo'yadigan dekor заказ qildim. Nima? Uyga qo'yadigan dekor. Uyga qo'yadigan dekor? Jinni bo'ldingmi sen? Mehmonlar kelgan paytda shunaqa необычный такой, hech kimda yo'q, bizda bo'ladi faqat. Bu oddiy daraxt cho'p-yu, nimasi dekori buni? Siz etika, estetika degan narsani tushunasizmi? Mani ko'zim bilan qarang Buni bunga. kirligini qara, buni changligini buni. Men. Ne Bu olib kirding qimmat buni narsa uyga? turadi, bilasizmi? Voy, qancha turar ekan qimmat? Скидка da 100 dollar, bor yo'g'i. San jinnimisan? Скидка da Nimaga? 100 dollarmi shu? Ha? Va ko'chada tekinga olsa bo'ladigan, yerda yotadigan narsani 100 dollarga заказ qildingmi sen? Voy, buni qarang, необычный narsa. E, nima, xo'p, nima qilmoqchisan buni hozir? Eshikni tagiga qo'yib qo'yamiz, chiroyli turadi. Sen jinni bo'libsan, kirgan odam qaysi lo'lilar bular qo'yibdi buni deb o'ylaydi. Sindirib yuborasiz hozir, sekinroq. Mana, man orzuyimga yetdim. Bu dekor o'z joyini topdi. Bilmayman, buni tez yo'qotsang yo'qot yo o'zingni yo'qotaman.